Kuyov, qo'lingiz ancha kelib qolibdi. Dadajon, tayyormisiz? Qani 1, 2, 3, oba! Oyog'ida granatasi ketibdi. Qani dadajon, yoqdimi? Dadajon, qarang, hozir siz bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Stolda ikkita stakan bor. Bittasida zahar, bittasida oddiy suv. Suvni ichsangiz ko'proq hayot kechirasiz. Zaharni ichsangiz насмерть joyingizda o'lasiz. Ha, stakan bitta-ku. Suv demakchi bo'ldim. Ha, boshqa variantmi yo'qmi? Bor albatta. Samosvalda bosib o'tib ketaman, tirik qolsangiz baxtingiz. Sen nima bo'lyapti? E, hamsoya, kuyovim meni o'ldirmoqchi. Nimaga o'ldiradi? E, meni o'ldirib, hamma mol mulklarimga egalik qilmoqchi. Men o'lsam, menga biror narsa bo'lsa, mol mulklarim hamma narsa senga o'tadi. Mashinalarim hamma narsa. Rostdan hamsoya? Rost, hammasi senga o'tadi. Yoshlikdan o'zi ko'p kasal bo'ladi. Bitta yaktak suv bersang, kasal bo'lib o'ladi. Siz mani o'zi nima ishimga aralashyapsiz? E, o'sha qaynotangizni yoshligidan yomon ko'raman. Beshtoling bo'lsa qaynotam hamsoyasi. Qo'yinda ilon saqlab yurgan ekan. Bilmabman.